birbirini harom deb tog'a jiyanda holati tog'a jiyanini nuqul harom deb oyog'i orasidagi va ikki jag'i orasidagi narsani til orqali gunohlar sodir bo'ladi. Ba'zi insonlar bor mana shunday tirnoqning ichidan tagidan kir qidiradi. Muhtaram azizlar, hozir kecha kunduzda yoshlarda orasida bir narsani ko'p guvohi bo'lib qolyapman. Bir-birini harom deb aytishni boshlab qo'ygan. Sizlar ham e'tibor berayotgan bo'lsalaringiz kerak. Buni sababini surishtirsam, bir shunday hazil bir narsa chiqyapti ekan, ko'rsatuv tog'a jiyanda holati tog'a jiyanini nuqul harom deb mana shunday haqorat qilaveradi. Mana buni o'rgangan bizni farzandlarimiz mana shu narsaga o'rganib qolyapti. Shuni bilaylikki, musulmon inson so'kong'ich bo'lmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Sibabul muslimu fusuqun va qitaluhu kufrun." Musulmonni so'kishlik fosiqlikdir dedilar. Fisq dedilar. Va uni o'ldirishlik kufrdir dedilar. Demak, qarshimizda turgan bir musulmon birodarimizni so'kayapmizmi? Fosiq ishni qilyapmiz. Fosiqda amalini qilyapmiz. Fosiqlik agar tavba qilmasa katta gunoh. Sekin-sekin olib borib kufrga olib borib qo'yadi. Tavba shart bo'lib qoladi. Shuning uchun har xil narsalarni ko'ravoshligimiz bizni tarbiyamizga salbiy ta'sir qiladi. Ma'naviyatimizni yuksaltiradigan, odobimizni mukammal qilaydirgan, dinimizda rioyasini qilaydirgan, odob axloq milliy ma'naviyatimizga mos kelaydirgan narsalarni ko'rishligimiz va eshitishligimiz kerak bo'ladi. Mana bunday sizu bizni axloqimizni buzaydirgan va farzandlarimizni axloqini izdan chiqaraydirgan narsalardan ehtiyot bo'lishligimizni Alloh nasib aylasin. Robbi yassir va la tu'assir va tammin bil khair bi rahmatika ya rahmar. Sizu biz insoniyat butun mahluqotlarning ichida eng mukarrami, eng azizi biz. Mana shunday eng aziz bo'lgan insoniyatga Alloh taolo yana marhamat qilib aytadiki: "Va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha." Allohning ne'matlarini sanasangiz, sanab adog'iga yeta olmaysiz. Son sanoqsiz ne'matlarni Alloh sizga bizga nasib qilgan. Mana shunday ulug' ne'matlarning ichida ulug'lardan biri bu til bo'ladi. Til degan ne'matni Alloh berdi. Agar bu tilni biz Allohni va Rasulini roziligi uchun ishlataydirgan bo'lsak, dunyoiy oxirat saodatiga erishamiz. Alloh panoh bersin. Alloh va Rasuli rozi bo'lmaydigan o'rinlarda bu tilimizni ishlataydirgan bo'lsak, ikki dunyo saodatmandligidan bebahra qolamiz. Shuning uchun ham payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilar: "Kim ikki oyog'i orasidagi va ikki jag'i orasidagi narsani saqlashlikni kafolatini bersa, men unga jannatni kafolatini beraman" deganlar. Demak, inson o'zini zinodan va ikki jag'i orasidagi narsa tilini kufrdan, gunoh so'zlardan, haqorat so'zlardan, g'ibat, chaqimchilik, bo'xton, yolg'on, bir qancha til orqali gunohlar sodir bo'ladi. Ana o'shalarni muhofazasi uchun kafolat beraydirgan bo'lsa, payg'ambar alayhi salatu vasallam uni insonda jannati bo'lishlik kafolatini beryaptilar. Inshaalloh bugun mana shunday sizu bizni dunyoiy oxirat mazammatiga sabab bo'laydirgan til ofatlaridan biri g'ibat to'g'risida to'xtalamiz. G'ibat nihoyatda ulkan gunohdir. Jamiyatda insonlarni bir-biriga o'zaro ziddiyatga borishligiga, o'rtalarda sovuqchilik tushishiga va yuz ko'rmas bo'lib nizolarga, janjallarga sabab bo'laydirgan ofatlardan bittasi. Alloh subhanahu va taolo Hujurat surasida marhamat qilib aytadi: "Estaizu billah, ya ayyuhallazina amanu, ijtanibu kathiran minadh-dhann, inna ba'dadh-dhanni ithm,
ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب الرحيم الله تعالى sizi biz müminlerge aytadı. Ey iman keltirgenler. İctenibu kethiran minazlan. Köp guman kılıçlıktan saklanıyorlar. İnne ba'za zanni ithim. Elbette bazı gumanlar var ki o günah bulup yazılır. İnsan gapırmaydı. Bir hatta hareket bir iş becermeydi. Hayalide, kalbide yaman guman ötedi. Bir dostiga nisbatan, qo'shnisiga nisbatan, bir ahli ilm insonga nisbatan qalbidan yomon o'tgan o'y, xayol sabab u gunohkor bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bu narsadan sizni bizni qaytaryapti. Bu oyat xususida ko'plab ulamolarimiz qalam tebratganlar, tafsir qilganlar, sharh yozganlar. Ibn Kasir, Jaloliddin Suyuti, Jaloliddin Mahalli bir qancha ulug' mufassirlarimiz bu oyatlarni sharhlaganlar. Oyatda davomida vala tajassasu josuslik qilmang deydi Alloh. Josuslikni Ibn al-Jawziy rahmatullohi alayhi aytadilarki, huwa tatabbu'u awratun nas. Josuslik bu insonlarda aybini axtarishlik deydilar. Ba'zi insonlar bor mana shunday tirnoqning ichidan tagidan kir qidiradi. Qani shu inson qachon toyiladi? Qachon bir nojo'ya gap gapirib qo'yadi? Qachon bir nojo'ya bir xatti harakat qiladi? Darhol o'shani binib, aniqlab uni sharmanda qilay. Josuslik mana shunday bo'ladi. Birovni aybini axtarishlik. Alloh subhanahu va taolo bu narsani qaytaryapti. Bu narsani harom ekanligini bayonini beryapti. Oyatni davomida "Vala yagtab ba'dukum ba'da" o'rganaydirgan joyimiz mana shu qismiga kelyapti. Bir-birlaringizni g'ibat qilmang deydi Alloh. Sizlardan birortangiz o'lgan birodarini go'shtini yeyishlikni yaxshi ko'radimi? Albatta buni yomon ko'rasizlar. Hech kimga yoqmaydi o'lim tikni yeyishlik. Agar uni insonni go'shti ekanligini eshitaydirgan bo'lsa, bilaydirgan bo'lsa, undan uzoqlashishligi, undan hazar qilishligi bir qancha yuqori bo'ladi. Ulamolarimiz aytayaptilarki, bir insonni g'ibat qilyapsizmi? G'ibat ana shu birodarimiz yo'q paytida uni gapirishligimiz g'ibat bo'ladi. Ulamolarimiz aytadilarki, u birodarini o'lgan go'shtini yeyishlik bilan barobar deydilar. Nima uchun? Chunki u o'zini himoya qila olmayapti. Agar shvetda bo'lganda edi, biz bilan o'tirganda edi, biz uni g'ibat qilaydirgan bo'lsak, u o'ziga munosib javob qaytarar. U o'zini himoya qila olmayapti. U olamizda yo'q. Mana shuning uchun ham u o'lik hisobida deydilar va uni go'shtini yeganlik gunohini olishligini aytibdilar.